Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Rahmon Rustam. Do'stlar, bugun havoni qaraylar, juda ham zo'r Sankt-Peterburg shahrida yomg'ir yog'adi, quyosh chiqadi, mana shu tangangi havo. Demak, do'stlar, bugun o'zgina noan-anaviy video. Demak, yurtdoshlarimizni Sankt-Peterburg shahrida shunaqangi bizneslar qilib yurishibdi. Bu bizneslarni qo'llab-quvvatlash maqsadida biz bu yerlarda hozir berga keldik va shu bilan bir qatorda shu podeshka qilinglar degan maqsadda, do'stlar, mana shu video rolikni oxirigacha ko'ringlar. Qo'ldan kelguncha like bosib, podelitsiya qilinglar do'stlarga. Chunki Sankt-Peterburg shahrida o'zimiznikilar biznes bilan shug'ullanyapti. Qanaqa biznesmi? Hozir ko'ramiz, kiramiz, tanishamiz. Ketdik. Yaxshimisiz, bura? Sog'lar, kayfiyatlar. Bo'lyapti, yuribsiz? Ish qizg'in-ku? Ha. Nima bo'lyapti o'z yerda? Ha, razgruzka, tayyor. Razgruzka. Siz bilan o'zgina gaplashsak, tanishsak. Ha, mayli aka. O'zgina o'z haqingizda gapirib bering. Kimsiz, qayerdansiz? Auditoriya bilan tanishtiraylik. Assalomu alaykum hammalar, hammalarga, aziz yurtdoshlar, aka-uka, opa-singillar. Men ismim Zohirjon, 27 yoshdaman. Andijondanman. Shu kelganimga Sankt-Peterburgga 11 yil bo'ldi. 11 yil. Shu ishladik bu yerda, bu yerda. Har xil ishlar qilib ko'rdingiz. Hammasi stroyka, stroyka ishlamadim ham aka. Boshqa joyda. Boshqa joyda, aslan zavodlarda ishladim. Magazinda ishladim. Shu perorabka, bunch priyomlarda ishladim. Shuni kushunga o'xshash bazalarda. Shu oxiri как бы bo'lmadi. Kattaroq bir o'zi hayotga harakat qilish maqsadda, kattaroq hayot qilaylik degan maqsadda shu yerga keldik mana. Bizneslar boshladingiz. Kichkina bo'lsa ham bir biznes boshladik. Endi ozgina bu yer haqida gapirib bersangiz, bu yer nima bu? Qaraqangi joy. Ha, juda qiziq mavzu. Ha, aka, bu yer bizi baza. Bitta mana mana shu joyda sartirovka. Kelgan tovarni prenimat qilamiz, sartirovka qilamiz i переработка, qayta ishlashga, zavodga tayyorlaymiz. Tayyorlaysizlar. Ha. Tushunarli. Ish yaxshi. Ha, ish xudoga shukr. Rizqga yarab turibdi. Qanday u, masalan, bu yerda o'zingiz ochganmisiz yoki sherikchilikdanmi, qanday bo'lgan? Ha, qarachi, investor bor. Ha, pul tikkan odam. Aslida siz ishni ko'zini biladigan insonsiz. Ha, xudo. Investor pul tikkan. Investor pul tikkan. Xudoga shukr. Bu normal. Biznes bo'yicha bu normal. Ha, buncha просто katta pul yo'q. Как бы qilish kerak. Necha harakat qildik, qidirdik. Topdik. Mana och berdi. Endi xudo xolasa ish yurisak bo'l. Avvalan bu boshlagan ishingizga ruch. Chunki odam nima desam bo'ladi, ko'pchilik xohlaydi o'zini hayotini o'zgartirishni. Lekin o'zini hayotini o'zgartirish uchun o'zi o'zgarish kerak-da. Odam o'zi ni standartni o'ylash kerak, qanaqangdir riskovat qilish kerak dedik-ku. To'g'ri aka. Bu uchun respekt sizga. Без риск, без смысла жизни, да? Конечно, конечно. Фақат шуна қилиб яшаш керак. Демак, бу қайерда жойлашган бу склад? Бу Санкт-Петербург. Район Красногвардейский. Кўчани номи. Пискаревский проспект, 150, 2-чи корпус. 2-чи корпус деганда бу ерга где-то 50 гектар. Ҳар хил организациялар бор. Бу ерда Петрович, бу ерда temir prenimat qiladigan bu yoqda lesopilka. Bizi bu shlagbaum bitdi. Bitta zavodda ichida, shu shlagbaumdan bu yoqqa keladi. Shlagbaum kelganda obязательно ekoplastika desa, nomer, mashina nomerini yozib ekoplastikaga propusk beradi. Bu yerga kelgandan keyin mana bizi Sasha akamiz o'zi prenimat qilib, pechat bosib beradi, qaytishga, chiqib ketishga. Shu demak, bu yerda nima bilan shug'ullanasizlar? Shug'ullanayotgan narsangizni aytsangiz, mana masalan, nima ish bilan bu yerda shug'ullanasizlar? Ha, bu yerda biz qiladigan ishimiz основной polietilen. Plyonka, strech, PVD, karton, har xil qog'ozlar, shularni sartirovka qilamiz, qayta ishlashga zavodga tayyorlaymiz. Demak, sotib olib, qayta ishlab zavodga. Mana masalan, aka, bu ekologический biznes. Lish bi Pabirish ekologiya, ekologiyaga ozgina, ozgina zarar yetmaydi. Shu ekologiya ozgina foydamiz tegadi. Bizdan keyin kelajak avlod uchun tozalab shu tabiatga
Azgina foydamiz tegar ekan. Tushunarli. Endi bu biznesga qarasak-da, bu krizis, yo boshqa mana hozir ko'rdingiz-ku, koronavirus bo'ldi, hamma krizis. Daje mana o'zimni bizneslarim ham bir ikkitasi ozgina nima desam bo'ladi, shu karantin paytida o'zini ozgina noqulay his qildi. A bu biznes qanday his qildi karantin paytida? Umuman to'xtash bo'lgani yo'q. Vabshe bo'lgani yo'q. Bir ikki nam to'xtamadi. Agar koronavirusmi, boshqa virusmi, bizga umuman aloqasi bo'lmadi. Olib keldi, ishimizni qilaverdik, bir aloqasi bo'lgani yo'q. Круглый годный бизнес. Masalan, yozda farqi yo'q bo'ladi. Sezon yo'q bu ishni. Har doim shu xudo olsin, yurtdoshlarimiz karton to'plashdan to'xtatib qo'ysa, biznes tugaydi degan. Demak do'stlar, hozir nima desam bo'ladi? Mana o'zingizlar ko'rdinglar hammasini. Kardon masalan, agar sizlarda, sizlar qabul qilasizlar-ku. Ha, biz qabul qilamiz. Kardon, mana shunaqangi stretch bilmadim. Qolgan telefonda gaplashasizda nima qabul qilishini do'stlar, o'zi sotib yurgan odamlar hammasi biladi aka. Sotib yurgan odamlar biladi, o'sha karton dedim, ha bo'ldi, o'zi tushunadigan odam tushundi. Yo'q, tushunmaganlar mana shu video davomida ko'rib borsanglar, hammasini tushunib olasizlar. Deganingizda mana hozir ko'rib turibman stress. Mana shunaqa stresslarni qabul qilasizlar-da? Ha, shunaqa taka. Endi qarang, faqat shunaqa stress qabul qilasizlarmi yoki boshqa narsalarni ham? Mana masalan, har xil salafonlar bor-da, qora rangli, qizil rangli, ko'k rangli. Ha, men sizga hozir priyomni asha plyonkalarni, ha, plyonkani ko'rsataman. Stress asosan. Oddiy stress bo'ladi, do'stlar. Bu oddiy stress. Asha ishlatilgan stress. Aha. Bu to'xtang, bu birinchi sort. Ha, u aka bu masalan, u birinchi sort, ikkinchi sort bizda yo'q. Aha. U qabul qilayotganimizda biz qachondir zavodga topshirsak, ana o'shanda birinchi sort, ikkinchi sort bo'ladi. Ha, siz qabul qilasizlar, qarochi. Ha, u stretch bo'lsa bo'ldi o'zimdan. Ha. Bu stretch, ha, bu уже sartirovkadan keyingi mana bu ikkinchi sort zavod uchun. Aha. Bu biz topshirayotganda уже ikkinchi sort bo'ladi. Biz olayotganda bitta sort. Bitta sort qilib olasizlar, ha. Mana hozir bu nima uchun ikkinchi sort? Chunki buni bu skotchi bor, boshqa bor. Buni skotchini bu yerda ajratsangiz, qo'lishaydi, vaqt ko'p ketadi. Mana bu mana bularchi mana bu. Ha, bu PVD. Aha. Buni ham narxi mana shu bilan bir xil yuradi. O'zi aslini olganda hammasi bitta kelgan. Bitta mana qopda kelgan. Bu уже sartirovka qilingan bular mana bu yerda bular. Bu yerda sartirovka qilinmagan. Hali buni ham sartirovka qilsak, buni ichidan ham ikkinchi sort PVD chiqadi. Ikkinchi sort ajratasiz, ha. Ajrat. Shuna, endi qana yana bitta savolim bor-da, mana masalan, mana unaqa qoplarda. Ha. Shunaqa misol, bollar zavodda yoki fabrikada yoki stroykada ishlaydi. Bu qayergadir yig'ishi uchun mana shunaqangi qoplar olib borib berasizlarmi, chunki sherga yig'saydi, qop ketsaylar. Mana qarang, bizda hozir 2 xil qop bor. Bittasi bu katta qop, ikkinchisi mana bu qizil qop bor. Bu qizil, rangi oqlari ham bor, u tariyoda to'plab qo'yganmiz. Mana masalan, to'plashga sharoit bo'lmasa, biz mana shu qopni bir marta olib beraman yoki bo'lmasa o'zida bo'lsa, o'zida bo'lsa. Telefonda aytadi, menga deydi, "Aka, 5 ta qopni to'plab qo'ydim. Kelishingizda 5 ta qop olib kelsin, shopur yo'lmasam kim olib kelsin. Mana shu shopurdan men 5 ta qop berib olaman, sizdan 5 ta qop olib ketaman." Ha, tushunarli. Almashtirib almashtirib ishlaydi. Endi qarang, kardon masalasiga kelsak, stretch endi tushunarli. Stretch, короче, PVD. PVD qabul qilaverasiz. Qiyomni shu PVD stretch. A qora, qizil rangli salafonlarchi? Ular katta u ham priyomni o'ta arzon bilangan. Arzon turadi. O'ta arzon. Rangi bo'lgani uchun, rangi bo'lgani uchun arzon turadi. Tushunarli. Qarang, yana bitta narsani aytaman. Ha. Buni priyomni polietilen, mana masalan, mana shu polietilen unda tortganingizda cho'ziladi. Ha. Mana mana shu priyomni. Agar qabul qilinadigan,
Yaxşız, anaka bolada. Uni çözülməyligini bolada. Bu yerdə hazır men görməyapan. Bu yerdə o həmə sartirovkadan kelgan. Aha. Aşın üçün bular hamısı çözülür. Məsələn, kelganlar içində bunlar tortkinizdə çözülməyidi. Çözülməyidi. Tartib yoldan ana aşı riskovat qilish kerak yo. Uniki uni qabul qilmaysizlar. Qabul qilmaymiz. Tushunarli. Kardonlar masalasida. Bu yerdə hər xil kardon görəyapan da. Mana məsələn, qoğuz, A4, jurnal. Ha, mana mashinalarni biz qabul qilamiz. U faqat farqi yo'q, lyubiy qabul qilamiz. Bitta kelsa ham bo'ladi. Agar obyomi har xil bo'lsa, masalan, mana A4 dan deysiz, A4 dan 300 kilo, kartondan 500 kilo, katalog 300 kilo, har xil obyom adden bo'lsa, hammasiga adden pul to'lanadi. Adden. Agar mobona hammasi peremeshka bo'lsa, karton narxida ketadi. Ha, tushunarli. Demak, kardon hammasini qabul qilasizlar shu yerda. Ha, shu yerga qabul qilamiz. Bu qanaqa rayon? Shuni ham aytib o'ting. Sankt-Peterburgda qayerdamiz? Biz Sankt-Peterburgni Krasnogvardeyskiy rayon. Ha. Ulsa Skryovskiy prospekt 150, 2-й korpus. Do'stlar, adresni ekranlarda ko'ryapsizlar, telefon raqamini ham. Realda mana yurtdoshimiz harakat qilib shunaqangi joyga, nu o'zini ishini boshlab ish qilyapti. Buning uchun o'ylamay qo'llab-quvvatlashinglar kerak. Beni qarangda sizga bir savolim bor. Hozir kimdir baribir mana masalan yurtdoshlarimiz ishlaydi, zavodda, fabrikada, kimdir stroykada, kimdir misol Основной дворниклар сатады. Ну вот, дворниклар, мысалы, улар қайергадыр барып топшырыпты да хозы. Ха, топшырады. Ешады, қайергадыр топшырышады. Енді мысалы, сізге телефон қылып, сізге топшырса, қанақа пайда оларға? Ha, men sizga endi foydasini aytaman. Bonuslar, skidkalar, foydalar shunaqa gapiring. Hammasini tushuntiraman. Mana qandaydir bitta baza 2000 rubl transportga oladi. Qaysir bitta baza? Osha baza narxidan olib kelib bersangiz, masalan, monax bo'lsa, mashina jo'nasi 3 rubl, 4 rubl arzoniga oladi. Ha. Endi men nima deyman? Mana shu yurtdoshlarimizga, bir hammaga, shu o'zimiz tanish bilishlar, tilimni tushungan insonga foydam desin, aka 1000 rubl transport jo'nataman. Ha, 1000 rublga transport yuborasiz, mashinadan yuborasiz. Endi nechta kilo bo'lsa yuborasiz? Minimalni 300 kilo bo'lsin. 300 kilo yo'q, qog'oz yoki strech bo'lsa? Yo'q, qog'oz yo'q, karton yo'q. Opshi 300 kilo bo'lsa bo'ldi. Masalan, 150 kilo karton, 150 kilo polietilen. O'z mashinaga yuborasiz. 1000 rubl mashina uchun minus qilinadi. Ha, agar mabodo aka qana, u yerda tarozi bo'lsa, ash odam o'zida shopur boradi. Yoki bo'lmasa men harakat qilib o'zim birga boraman. Yoki bo'lmasa shopur boradi. Asha o'zida raschot qiladi. Agar tarozi yo'q bo'lsa, bu yerga keladi. Bu yerda biz o'zimizning avtovesi bor. Avtovesidan asha klientni ko'zining yonida o'tkizib, hamma yo'q, ishonchli bo'ladi. Kartasiga tashlab beradi. Xolosi kartasiga xolosi nalish. Nalishga pul beriladi. Znash polibomu sizni ola sotib oladigan narxingiz hozirgi topshiradigan joydan odamlardan qimmatroq bo'ladi, to'g'rimi? Qimmatroq sotib oladi. Men shunga harakat qilaman. Bo'ldi. Individualni kelishlatdi. Do'stlar, uning uchun telefon raqamlarida ekranlaringizda ko'ryapsizlar. Telefon qilinglar. Nasam deyl, mana men o'zim shu yerdaman. Mana sklad ish ketyapti. Amazon biz turganimizda уже ikkita mashina kelib ketdi. Normalni. Значит, движение было. А бу 3-чи машинамиз мана уже тайёр продукцияны заводга жонатыпты. А, уже заводга юборыпсыз сизлар уже. Уже мана уна тайёрланган пресстарда. Йо, бу масалан картон, картонны биз иложини борича фура кылып жонатамыз. А, көпрок кылып. А, стреч, бу ПВД основной 3-та, 4-та болуп койганда тамам. А, бу кымматроқ-да? А, ошон үчүн тушунарлык. Бу нерселер көпчүлүк билген билди, билмеген мусурга ташаяпты. А, основной картон мусурга ташаяды. А, шунака. Стройкада ишлейдиган, магазинде ишлейдиган, мен бир жойда boshqa joyda. Kimki shu narsani bilsa, bilgan sotyapti, bilmagan musorga tashayapti. Shuni endi nima demoqchiman? Musorga tashlamanglar. Buni adenik to'plang, iloji bo'lsa, agar sizda vaqt bo'lmasa, mana men o'zim borib olib kelaman. Bu как бы sizning oyligingizdan tashqari ancha-muncha daromad bo'lib qoladi-da. Ha, yana qo'shimcha pulda qaraydi. Ha, haligi registratsiya bo'ladimi, patentmi, bir nimaga bo'lib qoladi-da, aka, yo'q joyi, ha, shu. Do'stlar, na samom deyli, musordan oddiy musor bu pul bo'lishi mumkin. Buni ko'pchilik bilmasligi mumkin. Kuncha qo'ldan kelguncha mana shu salafanmi, kardonmi yig'ib qo'yinglar, mana akamizga telefon qilasizlar, ekranni ko'ryapsizlar, telefon raqamlar. Bu shunchaki qo'shimcha pul yana sizlarga. Buning uchun nima desam bo'ladi? Respekt sizga. Rahmat, tanishganimdan xursandman. Ishingizga rivoj, xudo xolasa yana kelib qo'llab-quvvatlaymiz. Xudo xolasa, aka, nima desam bo'ladi? Gazini bo'lsang,
ishingizga rivoj, odamlar ko'ringlar, qo'llab-quvvatlanglar. Poddeshka qilinglar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omad sizlarga hech qachon tark etmasin. Xayr.